Assalomu alaykum, xayrli kun qirolichalarim. Mana bu bizni kompaniyani hamma penkalarimiz, umumvalqa gellarimiz hisoblanadi. Mana birinchi turganimiz ilon, keyingisi qora ikra, keyingisi ulitka penka, gialuron penka, oqartiruvchi penka, aloe vera penkamiz, vitamin E penkamiz, all in one gelimiz hisoblanadi. Bu penkalarimiz yordamida yuzlar o'zi asli bilsalaringiz sovunda yuvish umuman mumkin emas. Aynan mana shu maxsus mahsulotlarimiz bor, ya'ni penkalarimiz. Mana shular bilan bemalol yuzlarini yuvishlari mumkin. Penkalarimiz ham yog'li yuz uchun, o'rtacha va quruq yuz uchun ajratib beramiz. Ya'ni misol uchun 35 yoshdan yuqori qizlarimiz, mijozlarimiz bo'lsa, mana ilon, to'g'rimi? Qora ikra, quruq yuzlarga beryapmiz. Ulitka, o'rtacha va quruq yuzlarga mana shu penkalarimizni bemalol bersangiz bo'ladi. Bu penkalarimiz ozgina yuzni quritish xususiyatiga ega bo'lgani uchun buni ham o'rtacha va yog'li yuzlarga bersak bo'ladi. All in one gelimiz o'ta yog'li yuzlarga bersangiz, klishi bor yuzlarga bersangiz yaxshi natija qilib beradi, zo'r natija qilib beradi. E penkamiz universal penka hisoblanadi. Bemalol beraverasiz. Yog'liga ham, quruqqa ham, o'rtachaga ham beraverasiz. E penka oqartiradi, yuzlarni yaxshi tozalab beradi. Yuzlarimizni mayin qilib qo'yadi, lekin hech qachon penka namlamaydi. To'g'ri tavsiya beringlar. Hech qachon penka namlamaydi. Bitta penkani yuvib olib, yuzim namlanmayapti, qurib ketyapti deydi mijozlar. Asli penka hech qachon namlamaydi. Kundalik kirlardan yuzimizni tozalab beradi. Aloe vera penkamiz haqida ma'lumot beraman. Aloe vera penkamiz allergiyaga moyil bo'lgan yuzlarga, yog'li, toshmali yuzlarga bemalol tavsiya qilsangiz bo'ladi. 58 ming turadi. Oqartiruvchi penkamiz oqaruvchi xohlaydigan mijozlarimiz uchun va hamma yog'li yuzlarga ham bemalol. Biz yog'li yuzlarga nabor terganmiz, albatta oqarish xohlaydigan mijozlarimiz bo'lsa, bu penkani qo'shib beramiz. Bitta penkani ishlatsa ham natija olyapti. Gialuron penka, gialuron nabori bilan beramiz. Quruq o'rtacha yuzlarga beramiz. Ulitka penkani ham quruq o'rtacha yuzga beramiz. Qora ikrani ham, ilonni ham quruq o'rtacha yuzlarga bemalol berishimiz mumkin. Menimcha penkalar haqida bergan ma'lumotlarim tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana sotilish narxlarini aytib o'taman. 64 ming bu penka. 63 ming, 64 ming gialuron penkamiz, oqartiruvchi penkamiz 60 ming, vitamin E va aloe vera